Onajonlar, 25 ming so'mga постель ko'rganmisizlar? Нереальный narx. Man ko'rmaganman va hozir sifatini, materialini ko'rib shokdaman. Mana buni qaranglar. Вообще chiroyli turar ekan. Bolajoninglarni kravatiga to'shab bersanglar, shunaqa zo'r turadi. И yuvib yuvib ishlataverasizlar, bemalol maza qilib ishlatasizlar. O'g'il bola farzandinglar uchun ham, qiz bola farzandinglar uchun ham variantlari bor. To'shaganda mana shunaqa chiroyli turadi, богатый turadi. To'rt xil расцветка da, o'rtoqlar. И mana bolajonlarni sevimli Spiderman varianti ham bor ekan. Xullas, aytganimdaqa, narxlar 25 ming so'mdan pastda nomer qoldiryapmiz. Nomer orqali bog'lanib заказ bersanglar ham bo'ladi. И xohlasanglar, do'konlar bor, do'konlarga kelib olib ketsanglar ham bo'ladi. Lady Home Optim profillariga obuna bo'lib qo'yinglar, chunki profillarda eng eng zo'rlarini chiqaryaptilar. Bu hali boshlanishi. Shunaqangi zo'r скидка dagi, shunaqangi zo'r качество dagi tovarlar bor ekan. Hammasini sizlarga bitta bitta ko'rsatib, обзор ni qilib beramiz.